shu yilni boshida, yanvar oyini oxirlarida siz Instagram sahifangiz birdaniga g'oyib bo'ldi. Orada keyin siz murojaat bilan chiqdingiz o'sha Facebookga. Keyin orada ko'p vaqt o'tmasdan yana Instagram sahifangiz paydo bo'lib qoldi. Bu deyman shu Facebook rahbari Mark Zuckerbergki bir qattiqroq gapirib qo'ydi. Yo'q, unaqa bo'lmaydi, mana qarang. Mana bunaqa bo'ladi, fake anaqalar bo'ladi, kanallar bor. Men nomimni ochgan ko'p anaqalar bor. Men ularni yo'q qilish uchun murojaat qilaman. O'zi yozib qo'ygan. Agar mana bunaqa siz to'ringizda, sizni rasmlaringizni ishlatib, sizni videolaringizni ishlatib kimdir sahifani, yolg'on sahifa, nima deydi, qalbaki sahifa bo'ladigan bo'lsa, bizga murojaat qilsangiz, biz olib tashlaymiz uni degan. Hammasini o'sha punktlarini o'qib, har bittasini o'qib chiqib, hamma Tohir Sodiqov bolalar bir bola o'sha teglarini, nima deydi, tegi deydi-ku, o'shalarini yozib hamma hashtaglarini hammasini olib yozib odamlarga jo'natildi. Мы рассмотрим ваше предложение, мы бурбола деди. Спасибо, что вы обратились деди. Рахмат мурожаат қилганингиз учун. И ҳамма сиз сизга тааллуқли бўлган, и сизга тааллуқли бўлмаган, но сизни номингиздан чиқиб ётган одамларни ҳаммасини йўқотамиз деди. Ҳа, хўп дедим. Спасибо, анақамга emailimga келди ҳаммаси бўл. Bir kundagi yo'q bo'lib qopti. Manikini o'zimniki ham yo'q bo'lib qopti. Keyin yozdim. Yozsam aytdiki, pasportim bilan bizga yuborgan kodni dedi, rasmga tushib bundoq qilib jo'natgin dedi. Hammasini elektron anaqada yubordim, rasmga ham tushib yubordim. Mani anaqa ham qaytib bermadi. 6 marta mi, 7 marta yozdik. Qaytib bermadi, qaytib bermadi. Yo'q, keyin bir ozgina jahlimiz chiqib, mashina qilib shundoq berib yubordik. Qaytib berdi. Men keyin aytdim, ozgina nima bo'pti endi ular Facebook bo'lsa, to'g'risi-da? Nima bo'pti? Bizda ham ochish kerak-da o'sha, nima deydi? Mana bizda bor-ku, pomish atechistni avto anaqa, avtopromo degan narsa bor. Fidoyi bo'lsang, o'zimizni yaxshi mashinalarni hayda, Chevrolet O'zbekistonda chiqqan, to'g'rimi? Importdan kerak emas, ularni boyitgandan ko'ra bizda. Bizda ham mana sizlar ochinglar bir o'zimiz anaqa qilib, hamma O'zbekistonni, hamma yoshlar shunaqa bo'lsa, 24 million Nasileniyadan bizaniki baribir ham yosh. Hozir 50 gacha hamma mana shu anaqada nima deydi, sotsialniy setlarda o'tirishadi. Facebook bo'lmasa boshqa, mana mana shunaqa ochish kerak. Sinfdosh deysizlarmi, boshqa deysizlarmi, chiroyli bir bola ochish kerak deb bo'ldi. O'sha yerda obshatsa qilish kerak. Borursan, ular normalni o'zini Amerikasida yuraversin. Ha, bu narsa endi mayli chet ellar bilan obshatsa qilish uchun onson, bunisi onson. To'g'risini aytsam-chi, shunaqa bo'lgandan keyin men Facebookga narsa ham istavlat qilmayapman, Instagrammasiga ham qilmayapman. Mandan kelib iltimos qilishyapti, o'sha sahifangizga qo'yib qo'ying deb, mana pajalista deb qo'yib beryapman. Kerakli odamlar, foydaliroq ish bo'lsa, boshqasi o'zimni hissimni qo'shish uchun. Ha, bu narsa ja, bu endi anu nima deydi? Bu tragediya emas, deb misol uchun Facebookni mol qo'yadimi, Instagramma dey, rostakasim 300 mingta, rostakasim deymanda. O'zim bittadan xop-xop, da-da-da, prinyat-prinyat qilib chiqqanman. Bor ekan-ku hozir, shunda bir balo qilsangiz, ozgina loyini bersangiz, 3 millionta, 1 millionta, 2 millionta bo'lib qolar ekan. Men unaqa qilmaganman. Shuning uchun o'sha 200 mingta o'zim manaqam uchun kurashdim-da o'shanda. Etdim. Ho, dedim, nimaga endi unaqa bo'lish kerak? Yo'q, keyin siraz qaytib berdi. Bo'ldi. Shu. Zato gapirib oldim. Anchadan beri ana hozir kimdir Instagrammasi o'chib qolsa, tamom bo'lsa kerak, hayot o'ladi uji. Men aytaman-da, xudo ko'rsatmasin, svetli o'chib qolib bir balolar bo'lib qolsa, ko'plar yashamaydi-da. Borib anta bu anaqani o'rmondan bu narsani tutib olib kelib pishirib bera olmaydi oilasiga. O'lib ketadi billa. Mana shunaqa hozirgi yoshlar shunaqa internet bilan o'zi o'lib qoladi. Men ko'p ko'raman, mana shu telefonda o'tiradi. Telefonda o'tiradi. Gaplashmaydi ham. Ota-onasi bilan ham gaplashmaydi, boshqasi bilan. Ho, to'xta, bundan yaxshi o'yinlar bor, nima qilasan shu? Qayerga boraman? Mana o'zimizni bola chaqa ham xuddi shu, mana shu telefonda boshqada. Bizni bunaqa yoshda uji anaqalarda yuradi, gastrollarda yuradi, borib ko'pto tepib, boshqa qilib. Yaxshiroq bo'lganda yoshlik boshqacharoq. Shu internetni yaxshi tarafi ko'p, yomon tarafi ham ko'p ekan. Vabshi ko'p ekan. Odamlar Vanga etgan-ku, miya kasalligiga duchor bo'ladi chelovechistin. Odamzod
o'sha hammasi miyadan. Chunki bu sputnikdan uryapti. Sizga kelayotgan bu hammasi fizikani yaxshi o'qigan odam bo'lsa, bu narsa как 2 2 4 ясный narsa-da. Chunki ana fakt bu. Bu valna kelayotdi, odamga valna kelayotdi, miyasiga uradi shu narsa. Bosh og'riydigan bo'lib qoladi. Rak kasalliklari bo'ladi. Radiatsiya bu polnostyu. Bu narsani shuning uchun bunda gaplashib qo'yib qo'yish kerak. Yoki shunda grom gabaritli qo'yib gaplashish kerak. Bu telefonga juda ham odamlar yotib olgan hozir miyasi ham yaxshi bo'lmaydi. U hamma narsa organizmku. Ertaga u bolalik bo'ladi, u bolasiga o'tadi unaqa, anu genetikski anaqalar bo'ladi. Prikolli, har xil. Yaxshi emas. Siz internetdan qanchalik ko'p foydalanasiz? Internetdan foydalanishni men anaqani yaxshi ko'raman. Internetdan emailimga men misol uchun yo bu yoqqa dam olishga bormoqchi bo'lsam, o'sha booking.com yoki pochtam keladi i men foydalanadigan Cubase. O'sha muzikalni programmam bor, shu narsani obnovleniyasiga kerak, o'sha Steinbergdan foydalanaman. Shu narsalar uchun kerak bo'ldi. Internet orqali men o'qidim, juda ham ko'p narsalarni, mana shu uy, svet, gaz, boshqalarini to'lash mumkin ekan. Ha, shunaqa narsalarga ishlatish kerak. Lekin u internetni chiyib, shunday sho'ng'ib, o'sha yerdan chiqmasdan virtualni hayot bo'lib qolganmi? Hozircha uchrashmas ekan-da, qiz bilan yigitlar uchrashmas ekan. Virtualni lyubov qilib, o'sha anaqa yuragan. Bu yerda anu bitta semiz kal bo'ladi, bu yerda bitta yana o'g'il bola bo'ladi, hech kim bilmaydi. Rasmini qo'yadi, rasmga rasm yaxshi ko'rib qo'yadi. Bo'ldi. Borib uchrashish yo, kimligini bilish yo, faqat shu. Bir kun ko'rishib qolsa. Surrogat degan kino ko'rganmiz, shunga o'xshagan narsa-da. To'g'ri, o'sha fantastlar to'g'ri yozadi-da, borib-borib shunaqa bo'lib ketadi. Shuning uchun internetni men zapret qilganman ko'p joylarda. Internet va sharing uchun, o'sha MTV bilan ko'rish uchun televizorga ulangan, o'sha tuneriga ulangan shu narsalar uchun foydalanadi. Lekin ko'plar, mana men o'zimni mana shu bizda xizmat qiladigan uborchisi ayoldan ham so'rashim mumkin. Ishi pasayib ketgan. Mana shu Wi-Fi shunday yo'q bo'lsa bo'ldi, umuman ishlamaydi. Changlar artmaydi. Yo'q, ishlayapman deb o'ylaydi. Lekin hammasi tushadi. Pasayib ketadi ishi. Telefondan beri kelmaydi. Polni artish yo'ndagi telefonda gaplashadi. Buni qildim deb o'ylaydi odam. Shunaqa narsa esidan chiqib qoladi. Internetni juda ham yomon taraflari ko'p. Yaxshi taraflari undan ham ko'pdir balki. Uni lekin taqqoslashgan. No odam misoligi bo'lmasa, bu 100 million gigabayt anaqasi bo'lsa ham, iCloudda u bu narsalar bo'lsa ham, boshqasi bo'lsa ham, hech kim kerak emas-da, kasal bo'lib qolgandan keyin. To'g'rimi? Miyasi kasal bo'lsa, boshqa bo'lsa nima qiladi? Qayerga boradi? Internet orqali kim tuzatadimi boshini? Tuzatvoringlar. Ha, tuzatvoringlar deydi. O'qib chiqadi kasalini, bo'ldi, rahmat deydi. 100 millionta statya bor shu narsa to'g'risida. Odamlar o'qimaydi. Bu narsani yoshlarga hozir o'rgatib ham bo'lmaydi. Balkim bo'lar mana bir kuniga 10 minut. Instagram chiqdi-yu bu narsa vaqti odamlarni tortib oldi o'ziga. Kuniga 5ta, 6ta, 7ta rasm qo'yar ekan kuniga. Kamida tag'ana 5ta. Yo'q. Men hozir ham ish uni ochyapman. Hozir ham deb kuknadan kirib ketyapman. Hozir oyoqqa hojati ketyapti. Hozir ham deb hozir ish uni yopdim. Hozir ham podizdan hozir liftga kirdim. Nima u? Voy, u bu narsa bo'lsa, men tug'ilgan kunim bugun, rahmat tabriklaganlarga desa, u boshqa gap ekan. Yoki o'sha kuniga bitta anaq qilib, yoki o'sha konsertlarga borsa, boshqa shaharga borsa, men hozir mana bittaman desa, u interesting hayot ha, bu hozir mana bitta ekan, hozir bu bitta ekan. Lekin bitta xonani ichida uje men stolni yonda, men kreslida, men kompyuter yonda, men u yoqqa kirdim, men hozir ovqat yeyman. Mana shunaqa restoranda ovqatlarni reklama qilishadi. Mana men bunaqa yeyapman deydi. Olmasa ham kerak edi, chiroyli ovqat qo'yib, bitta rasmga men oldim deydi. Anaqa rahmat qizlar, chiqib ketsa kerak. Ofitsiantlar просто birovni ovqatini qo'yib qo'ydilar, nima rasmga oladi. O'zi ololmaydi unaqa ovqat. Pastda ham ovqat reklama qiladi.